E, to'xta. Ha. Rostdan ham ishga ketyapsanmi? Gaplaring boshqacha-da. Aka, ishga bormay xatga borardim. Nima bo'ldi bugun sizga? Chap tomoningiz bilan turdingizmi? Nima balo? Menga qara. Singlim, seni ogohlantirib qo'yay. Qadamingni o'ylab bos. Biz oilamizning nomusini bilasan. Oilamizning nomiga dog' tushiradigan ish qilib yurmagin tag'in. Agar san haqingda biron bir gap eshitadigan bo'lsam, mendan yaxshilik kutma. Aka, nimaga unaqa deyapsiz? Nimadir ayb qildimmi men? Ayb qilding demayapman, ogohlantiryapman. Tushunding, a? Mendan yaxshilik kutma. Aka, men nima qildim? Nimaga menga bunaqa gaplarni gapiryapsiz? Tushundingmi meni? Ha, tushundim. Bo'pti, yaxshi qoling. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin. Ha.